Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq faollari, ishtirokchilari hamda a'zolari, kuzatuvchilar. Mana Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi mashhur Sher ko'prikdan reportaj qilyapmiz, ko'rib turganingizdek. Mana hammani yoshligidan, boshqa narsalardan bog'liq bo'lgan mashhur Sher ko'prigimizni hozirgi bugungi holatda mana menimcha remont talab holatda bo'lib turibdi. E'tibor kuchayib, hamma joylar remont bo'layotganligi uchun aynan shu ko'prigimizga ham mutasaddi tashkilot va mas'ullar remont qilish uchun e'tibor bersa yaxshi bo'lardi. Chunki e'tibordan chetda qolmagan ko'prik, ko'rib turganingizdek, orqa fonimizda tuman hokimiyati ham ko'rinib turibdi. Bu degani tuman hokimiyatidan bu ko'prik ham ko'rinib turgan bo'lsa kerak. Agarda rahbarlarimizning ko'zi bu tomonga qarayotgan bo'lsa, shuning uchun iltimos qilib qolardik. Shunga ham e'tibor berishlarini hamda remont qilib berishlarini. Juda bu soylarda juda ko'pchilik yoshligi o'tgan, cho'milib yurardi, bo'sha qilardik. Lekin mana hozir ko'rib turganingizdek, holat yaxshi emas.